Yangi va zamonaviy ko'rinishdagi Haval Jolion. Bu avtomobil nafaqat kuchli, balki zamonaviy dizayni bilan sizni bir qarashda o'ziga rom etadi. 1,5 turbo dvigatel, 143 ot kuchi bilan jihozlangan ushbu avtomobil 0 dan 100 km tezlikka atigi 8 soniyada chiqadi. Salonda esa haqiqiy komfort va texnologiya uyg'unligini his etasiz. 12 dyuymli sensorli multimedia ekran, barcha boshqaruvlar shu yerda. To'liq кожа bilan qoplangan salon. Har bir o'rindiqda isitish funksiyasi mavjud. Multifunksional rul, barcha funksiyalarni bitta tugma orqali boshqarasiz. Tashqi ko'rinish sport uslubida, ichki qismi esa yuqori darajadagi qulaylik bilan bezatilgan. Har bir detal siz uchun o'ylangan. Haval Jolion avtomobilini siz atigi 25% boshlang'ich to'lov bilan Haval Qarshi avtosalonidan bir kunda olib ketishingiz mumkin. Eng yoqimlisi, xarid bilan birgalikda 5 yil yoki 150 ming kilometr kafolat ham sizni kutmoqda. To'lovlar haqida ma'lumotlar kerak bo'lsa, izohlarda "Jolion" so'zini yozib qoldiring, biz sizga to'lov grafiklarini yuboramiz.